Insult avtoshkolada natijalar bombasi. Mana 20 tadan 20 turib chiqdik. Institut avtoshkolaga от души rahmat. Yoqub akaga, Olimjon akaga. Hayitga bayramlik bo'ldi. Rahmat. Tabriklayman. Rahmat, Yoqub aka, 10 20 tadan 19 ta. Tabriklayman. Qalay bo'ldi, ukam? Zo'r bo'ldi. Ukam, qalay bo'ldi? Zo'r aka. Natijada Hayotlikka bayramlik bo'ldi. 20 tadan 20. 20 tadan 20 ta. Dodaginam qalay bo'ldi? Молодец, tabriklayman. Qalay bo'ldi, aka? Bularniki 0-1, masalani yechildi. Aka, rahmat, joningiz. Tabriklayman. Hammanglarni tabriklayman. 20 tadan 18 ta. Молодец, hayitliga bayram bo'ldi. Qalay bo'ldi, ukam? Og'riq yo'qmi? 20 tadan 20 ta. Hurmatli kuzatuvchilar, kimda kim o'tolmayotgan bo'lsanglar, test вождения insult avtoshkolaga murojaat qilsanglar, mana shunaqa natijalar bilan, xudo xohlasa, xursandchilik bilan o'tasizlar. Hayitga sizlarga bayram bo'ldi, hayitlik bo'ldi. Hammanglarni tabriklayman, bolalar.